İctimoiy tarmoqlarda avtomobil inspektorini urib uchirib yubordi sarlavhasi ostida video tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha voqea poytaxtimizning Yunusobod tumanida sodir bo'lgan. Xo'sh, dahshatli avtohalokat nima sababdan ro'y berdi? Hozirda inspektorning ahvoli qanday? Baxtsiz hodisa aynan mana shu yerda sodir bo'lgan. Qayd etilishicha, voqea 2021-yilning 23-sentyabr kuni soat 7:30larda Yunusobod tumani Amir Timur ko'chasida sodir bo'lgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektori xizmat vazifasini o'tash jarayonida 49 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Cobalt avtomashinasini xushtak va Jizzle orqali to'xtatgan. Shu vaqt uning orqasidan harakatlanib kelayotgan 1989-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Tracker Cobalt bilan to'qnashib ketgan va xizmat olib borayotgan inspektor ni urib yuborib ag'darilib daraxtga urilgan. Ma'lum bo'lishicha avtomobil shu darajada katta tezlik bilan kelib, mana shu yerda turgan daraxtni sindirib, ushbu to'siq urilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida xodim tan jarohatlari olib kasalxonaga yotqizilgan. Shuningdek, Tracker avtoulovida yo'lovchi tariqasida o'tirgan haydovchining turmush o'rtog'i ham tan jarohatlari olib shifoxonaga olib borilgan. Biz aynan avtomobil urib yuborgan inspektorni izlab topdik. Ular voqeani quyidagicha izohladilar. Cobalt avtolov ikinci qatorda kelayotgandi. Cobalt avtolovni to'xtatgan vaqtimda hech qatta avtolov yo'q edi. 5-qatordan 1-qatorga keskin yo'nalish o'zgartirib kelayotganda qattiq ovoz eshitildi. O'girilib qaraganimda u ustimga qarab Tracker avtolov kelayotgan ekan. Shu holatda o'zimni olib qochish maqsadida bir qadam orqaga tashladim. Tashlagan holatimda shu to'xtanish sodir bo'ldi. Video tasvirlarda ko'rish mumkinki, inspektor o'zini himoya qilish maqsadida orqaga qochgan va kutilmaganda mazkur baxtsiz hodisa sodir bo'lgan. Natijada xodim avtomobilning aynan mana shu qismiga urilib, so'ng butun tanasi bilan aylanib, yerga yiqilib jiddiy tan jarohati olgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ayrim fuqarolar xato inspektorning o'zida bo'lgan degan fikrlarni aytishmoqda. Men sizga taqdim qilaman video rolikini. Mana o'shanda ko'rib turib baho berishlari mumkin. Demak, voqeasida qanday bo'lganligi hozir o'zingiz guvoh bo'lasiz. E'tibor qarating. Ijtimoiy tarmoqlarda faqatgina videoning inspektorni urib yuborgan qismi tarqalgan. Voqeani boshdan ko'radigan bo'lsak, tasvirlarda Tracker haydovchisi yo'lning 5-yo'lagidan 1-yo'lagiga katta tezlik bilan quvib o'tish qoidalariga amal qilmasdan kelayotganligini ko'rish mumkin. Biz aynan inspektorni urib yuborgan avtomobilni izlab topdik. Baxtsiz hodisa qay darajada dahshatli sodir bo'lganligini avtomobilning tashqi ko'rinishidan ham bilib olish qiyin emas. 2022-yil 7-aprel kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudida Xalq ta'limi vazirligi qoshidagi Innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi Davlat unitar korxonasining Tracker haydovchisiga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni yakuniga yetib, sud hukmi e'lon qilingan. Bu haqda Toshkent shahar sudlari o'zining rasmiy Telegram kanalida ma'lum qildi. E'lon qilingan sud hukmiga ko'ra sudlanuvchi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayibli deb topilib, unga ish haqining 15% miqdorini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 2 yil muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlangan. Shuningdek, Xalq ta'limi vazirligi qoshidagi Innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi Davlat unitar korxonasi hisobidan fuqaroviy da'vogar, ya'ni Cobalt haydovchisi foydasiga 15.469.100 so'm, jabrlanuvchi inspektor foydasiga jami 4.060.002 so'm yetkazilgan moddiy zarar undirildi. Belgilangan. Bugun biz o'rgangan mazkur hodisa o'tgan yilning sentyabr oyida sodir bo'lgan bo'lsa-da, lekin 2 kundan buyon ijtimoiy tarmoqlarda katta shov-shuvlarga, keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu baxtsiz hodisa yo'l harakat qoidalariga bo'ysunmaydigan, o'pkasini bosa olmaydigan haydovchilarga dars bo'lsin.